Qizim, eshityapsizmi? Voy, qizim, choy damlang deyapman. Hozir, adajon. Ey. Ha, bizneslar yaxshimi, bo'lyaptimi, tinchmi? Yaxshi. Ha, ota onani ham bir aylantirib, ha, hurmat qilib. Voy, manga qara, to'xta. Bir daqiqa, bir daqiqa. Ha, bu eshikdan kirib kelganda otaga salom berish sanda bormi, yo'qmi? Qo'lingda telefon, bolalaringni qo'lida telefon, ayoda ayolingni qo'lida telefon. Voy bolam, ha, bolalaring san kelganingni sezmadi ham. Voy, kim kelyapti, kim ketyapti, bilmasa bular. Voy kelin, bir piyola choyni-ku man o'zim amallarman. Temir telefondan qachon bularni ajrata olasanlar? Bolam, bolalaringni texnika bilan, telefon bilan emas, mehr bilan katta qilgin, bolam, mehr bilan.